Assalomu alaykum. Registon o'quv markazi Mirzo Ulug'bek filiali matematika fizika fan o'qituvchisi Adhamjon Mahmudov bo'laman. Sizlar bilan qiziqarli mantiqiy masallarimizni davom etamiz. Demak, savolimiz quyidagicha. Qo'lingizdagi pulga 8 ta ruchka va 7 ta kitob yoki 5 ta ruchka va 8 ta kitob sotib olish mumkin. Demak, shu pulning hammasiga qancha ruchka sotib olish mumkin degan savol. Demak, savolimiz qo'limizdagi pulga ruchka yoki kitob sotib olishimiz mumkin. Demak, birinchi holatda 8 ta ruchka sotib olsam, 8x 7 ta kitob sotib olishim mumkin ekan. Va ikkinchi holatda 5 ta ruchka sotib olsam, 8 ta kitob sotib olishim mumkin ekan. Endi bu pulning hammasiga nechta ruchka sotib olishingiz mumkin deya. Demak, tenglama tuzamiz. X so'mdan 8 ta ruchka sotib olsam va Y so'mdan 7 ta ruchka sotib olsam, narx qanchadir miqdorda bo'ladi. Va o'sha miqdordagi pulga men X so'mdan 5 ta ruchka va Y so'mdan 8 ta ruchka sotib olsam ham bo'ladi. Demak, ikkalasini tenglab yuborsam, demak, bir xil miqdorlilarni bir tomonga olib o'taman. 8x-5x bu yoqda 8y-7y. Bu yo'q bo'ldi. Ya'ni tenglamalar ishorasi mos ravishda bu musbat ishora edi. Tenglikda ikkinchi tarafiga, ya'ni 5x-imiz manfiy ishora, 7y-imiz u tarafga manfiy ishora bo'lib o'tdi. Demak, 3x=y. Ya'ni bitta kitob puliga 3 ta ruchka sotib olishim mumkin. Endi meni umumiy menda bor summa, ya'ni menda bor pul 8x+7y edi. Men kitob narxini o'rniga ruchka narxini qo'yaman. Demak, 8x+7 ko'paygan. Y-ning o'rniga, ya'ni bitta kitobning o'rniga 3 ta ruchka sotib olishim mumkin edi. Demak, 8x+7x = 21x. Demak, mendagi bor pulni hammasiga 29 ta ruchka sotib olishim mumkin ekan. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan-da qiziqarli savollarimiz hali oldinda. Qandaydir murojaatlar bo'lsa, kommentariyda kutib qolamiz.